Assalomu alaykum va rahmatulloh. Qadrli obunachilarimiz, mana qo'ylarga ovqat beradigan jarayonimizni biz aytib o'tamiz, xudo xolisa. Bilmaganlarga bitta ilm bo'lib qoladi. Biz qanaqa qo'ylarga ovqat berayotganmiz, qanaqa yem berayotganlarimiz. Hamma sovuzi, sovuzni drabilkadan o'tkazib, mana drabilkadan o'tkazib, mana shundan qilib ichiga makkani maydalangan aralashtirib qo'ylarga beriladi. Ketdi, haydi. Mana qo'ylarimizni qonni ochib berasi. Mana stat degan chempion qo'shqarimiz. Yem berish boshlandi, xolisi. Mana. Oxirgi shunaqa qolib bu sovuzi bilan makkan aralashmasini yeb bo'lgandan keyin o't beriladi, o't bunga bedan maydalangan drabil o'tkazib beriladi. Mana qo'zlar. Qo'zlar ham mana shu ovqatlanaveradi. Qo'zidan mamutdan chiqib, mamutdan chiqib, mamutdan ovqat yeydi. Mana tozalagan bu yerda narsa qiladi, xolisa. Mana qo'zi degan savollarimiz bu yerda. Qo'zi degan savollarimiz. Mamu yagi boysunni qo'chqaramiz. Statning o'g'li boysunni ham qo'chqaramiz. Mana yana bitta chempionimiz, chempion qo'chqaramiz. Bu bizni kim? Inshaalloh. Kejonov, ay mashalloh.